Assalomu alaykum, sizlarda Ulmas Media kanalimda ko'rganimdan bog'oyatda xursandman. Oldingi videoda bosh og'rig'i haqida ma'lumot berib o'tdim. Bugungi videoda esa migren kasalligi haqida ma'lumot berib o'taman va albatta bu videoda migren kasalligining bosh og'rig'idan farqi nimadaligini va qanday yo'llar bilan davolash haqida aytib o'taman. Migren so'zi fransuz tilidan olingan bo'lib, boshning yarim qismida og'riq degan ma'noni anglatadi. Migrenda kuzatiladigan og'riq faqat boshning yarim qismida yoki ma'lum bir qismida bo'lib o'tishi kuzatiladi. Migren kasalligi kutilmaganda kuchli xurujsimon bosh og'riqlar bilan namoyon bo'luvchi kasallik bo'lib, bu kasallik ko'pincha ayollar va qizlarda uchraydi. Migren xuruji kasalligi odatda 3-4 soatdan 3 sutkagacha davom etadi. Ba'zilarda har kuni yoki haftada bir marta kuzatilsa, ba'zilarda esa bir oyda yoki bir yilda bir marta kuzatiladi. Albatta, migren xurujlari o'rtasidagi davrda bemor o'zini butunlay sog'lom his qiladi. Og'riq xurujlari har doim boshning o'ng yoki chap qismida bo'ladi. Asosan ko'z sohasida, peshona, chakka sohalarida, boshning orqa sohalarida bo'lib o'tish holatlari kuzatiladi va shuningdek ko'ngil aynishi, qusish, yorug'lik va tashqi muhitga bo'lib o'tadigan tovushlar va shovqinlarga o'ta sezgirlik bo'ladi. Ya'ni yorug'lik va tashqi muhitda bo'ladigan shovqinlar yanada kuchli xurujsimon og'riq berishiga sababchi bo'ladi. Ko'ngil aynishi qusish ro'y bergandan keyin og'riq salgina yengilroq bo'lib o'tish holatlari kuzatiladi. Albatta, migren xuruji kasalligidan so'ng holsizlik, uyquchanlik holatlari kuzatiladi. Migren xuruji kasalliklari yosh bolalarda va yosh kattalarda ham uchraydi va har bir inson uchun turli xildagi sabablari bo'lishi mumkin. Masalan, oilada yoki ish joyida ko'p stress holati ro'y bersa, och qolishlik, uyqusizlik, kam uxlashlik holatlari ro'y berayotgan bo'lsa, ob-havoning buzilishi, yorug'lik va tashqi muhitda bo'ladigan shovqinlar, issiq va kislorod kam joyda uzoq vaqt turganda migren xuruji kasalligi holatlari kuzatilishi mumkin va shuningdek ayollarda hayz ko'rish davrida ko'proq kuzatiladi. Turli xildagi ichimlik va mahsulotlardan iste'mol qilganda, masalan, shokolad, yong'oq, sir, sut, achchiq va sho'r mahsulotlardan iste'mol qilganda va spirtli ichimliklardan ko'p iste'mol qilganda migren xuruji kasalligi holatlari kuzatilishi mumkin. Ba'zilarga atir upa, ya'ni turli xildagi dezodorantlar, adekolonlar, duxiylar yoki kraskaning hidi, shularga o'xshash kuchli hidga ega kimyoviy vositalar kuchli xurujsimon bosh og'rishini olib kelishi holatlari kuzatiladi. Nasldan naslga o'tish. Migren xuruji kasalligi nasldan naslga o'tish xususiyatiga ega, ya'ni migren kasalligi bor ayol dunyoga keltiradigan farzandlarida ham bu kasallik bo'lishi ehtimoli bor va shuningdek organizmda gormonlarning o'zgarishi ro'y berayotganda migren xuruji kasalligi holatlari kuzatiladi. Migren xurujini kamaytirish yoki oldini olish uchun quyidagilarga rioya qilish kerak. O'z vaqtida va yetarli miqdorda uxlash kerak. Tinch va sokin joylarda dam olish yoki ishlash kerak. Qorong'i va hidsiz joylarda bo'lish kerak. Ish va dam olishni to'g'ri tashkil qilish, ya'ni ish va dam olish rejimi normada bo'lish kerak. Tarkibida tiramin saqlovchi oziq-ovqat mahsulotlarini kamaytirish yoki cheklash kerak. Bu mahsulotlarga shokolad, yong'oq, sut, sir, shularga o'xshash mahsulotlar kiradi va shuningdek spirtli ichimliklarni iste'mol qilish qat'iyan man etiladi. Jismoniy mashqlar va sportning yengil turlari bilan shug'ullanish kerak va zarur, chunki stress holatini oldini oladi
yoki ularni bartaraf etadi. Ertalab vaqtli turib, piyoda yurish va tushlikdan so'ng toza havoda sayr qilish migren profilaktikasi uchun juda ham muhim. Shuningdek, igna bilan davolash, massaj olish kabi muolajalar ham migren xurujlarini oldini olish uchun juda ham zarur. Albatta, migren xurujini kamaytirish yoki oldini olish uchun dorilardan iste'mol qilish mumkin. Masalan, og'riqni qoldiruvchi paracetamol yoki ibuprofen shu kabi dorilarni iste'mol qilish mumkin va shuningdek, triptan gruppasiga kiradigan dorilarni iste'mol qilish mumkin. Masalan, sumatriptan, sumamigrin, amigrinin, zomik, kafergot, kofitamin shu kabi dorilardan iste'mol qilish mumkin. Triptan gruppasiga kiradigan dorilar aynan migren kasalligi, ya'ni migren xuruji kasalligini oldini olishga juda ham katta yordam beradi. Va shuni unutmangki, har bir insonning organizmi har xil bo'lib, ular iste'mol qiladigan dorilar ham har bir insonga har xil ta'sir qilishi mumkin. Masalan, kimlargadir og'riqni qoldiruvchi paracetamol yoki ibuprofen migren xurujini oldini olishga yordam bersa, kimlargadir triptan gruppasiga kiradigan dorilar yordam beradi. Agar siz migren xuruji ro'y berayotganini, ya'ni migren xuruji boshlayotganini sezsangiz, tezlikda og'riqni qoldiruvchi yoki yuqorida aytib o'tilgan triptan gruppasiga kiradigan dorilardan bittasini iste'mol qilsangiz, migren kasali yengil kechadi yoki butunlay oldini oladi. Migren xuruji kasalligining oddiy bosh og'rig'idan farqi shundaki, og'riq faqat boshning yarim qismida bo'ladi va shuningdek ko'ngil aynishi, qusish, yorug'lik va tashqi muhitda bo'ladigan shovqinlar juda ham yoqmaslik holatlari kuzatiladi. Agar sizda shunaqa holat ro'y bersa yoki ro'y berayotgan bo'lsa, albatta vrachga murojaat qilib, maslahatini olishingiz shart va zarur. O'zingizni sog'lig'ingizga befarq bo'lmang, o'zingizni asrang. Agar video yoqqan bo'lsa, albatta like bosing. Sizlarda savollaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldiring. Albatta men sizlarga javob qaytaraman.